Assalomu alaykum, hurmatli internet kuzatuvchilari. Hop, mana shu qo'zilardan bor, mabodo kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, mana hozir bitta qo'raga keldik. Bundan oldingi videoda ham ko'rsatdim apparatni ishlashini, qo'ylarda bir tomoshaga ko'rib olaverasizlar dedim. Agar kerak bo'lsa, mabodo kimgadir yoqib qoladigan bo'lsa, mana shu qo'chqorlardan ham bor. Hop, o'zlariga hojbomlarga hozir 4 million 200 danga kelibdi. Mana shu 4 million 200 dan kelgan mana shu qo'chqorlar mana. Hop, telefon nomerlarini qoldiraman. Ismlari Ahmadjon aka. Telefon qilsanglar, hop, qo'chqorlarni topib beraveradilar mana. Mana shu qo'chqorlardan bor, 4 million 200 ming so'mdanga mana shu kelgan. Nechtaligini, sonini bilmadim. Hop. 4 4. Bitta qo'rada 8 tadan ekan, hozir adashmasam. 24 ta qo'chqor bor mana shu yerda. Eshaklar yeb, o'sha российский apparatda chiqarilgan eshaklardan havshanib yotibdi jonivorlar mana. Akalar, kanalga obuna bo'lib, layk tugmachasini bosib qo'yasizlar. Mehnatimiz uchun. Pul mul olmaydi, laykni bemalol qo'rqmay bosaverasizlar, akalar. Просто bizga bir motivatsiya bo'ladi bu. Yana qancha layk, просмотр ko'p bo'lsa, shunchalik ishtiyoq bilan yana videolar joylab boraveramiz, akalar.